Сегодня 2024 год, 3 июля. У нас пациент с диагнозом гидроцефалии. Подтверждение данного диагноза. Признаки атрофии больших полушарий головного мозга. Ассаламу алейкум. Бүгін 2024 жыл, 3 июль күні. Навбатымыздағы бемарларымыз гидроцефалия. Bilan kelishuvdi. Assalomu alaykum. Nimaga bizga kelganlardan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Yaxshi tomonga o'zgardi. Oldin harakat kamaydi, harakatlar ko'paydi. Harakatlari ko'payibdimi? Boshi o'sishdan qisman to'xtadi. Yaxshi, demak, operatsiya haqida ham ma'lumotlar bor edi. Shu nimaga operatsiya qildirmadinglar? So'ramoqchi. Xohlamaysizmi? Yana qanaqa o'zgarishlar bo'ldi, opa? Mana harakatlar bor, umuman chalpayi nima qilmay ishlar chiqib yaxshi. Harakat bo'lmay yotar. Hozir mana yaxshi. O'yinchoq o'ynayapti, qo'lga narsa ushlayapti. Demak, undan oldin umuman harakat qilmardi ekan-da, deyarli, ha? Deyarli kamda. Deyarli qilmardi ekan, kam qilardi ekan. Boshlari yaxshi, o'sish kamaydi, ancha kamaydi. Yaxshi, boshlarini o'sishlari kamaydi, yaxshi. Mana boshi. Qanday davolandinglar, opa? Ashuni haqidachi ma'lumot bersangiz. Davolash boshiga boshqa joylarga bordik, davo bo'lmadi. Aha. Internetda ko'rib, shunga keldik. Uchinchi bor kelishimiz. Aha. Nima dorilar bilan davolandinglar? Aha. Ishtahal bo'laga epikrat beramiz. Pranxrat beramiz. Boshiga oq moz nima qilamiz? Tushunarli. Demak, yaxshi, Alloh shifo bersin. Salomat bo'lasizlar.